O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining 8-chi qurultoyi bo'lib o'tdi. Videokonferens aloqa shaklida o'tkazilgan tadbirda tegishli vazirlik, idora va tashkilotlar, tarmoq kasaba uyushmalari respublika kengashlari va hududiy kasaba uyushma tashkilotlari birlashmalaridan saylangan delegatlar, ish beruvchilar va kasaba uyushma faollari ishtirok etdi. Qurultoyda federatsiyaning 2016-2020 yillardagi faoliyati yakunlari tahlil etilib, kelgusidagi ustuvor vazifalar belgilab olindi. Dastlab qurultoy rayosati va ishchi organlar tarkibi hamda kun va ish tartibi tasdiqlab olindi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov prezidentimizning kasaba uyushmalari qurultoyi qatnashchilariga yo'llagan tabrigini o'qib eshittirdi. Unda davlatimiz rahbari qurultoy qatnashchilarini qizg'in tabriklab, mamlakatimizda so'nggi yillarda mehnat munosabatlarini tubdan isloh qilish, fuqarolarimizning mehnat sohasidagi konstitutsiyaviy huquqlarini ro'yobga chiqarish, kambag'allikni qisqartirish, aholi bandligini ta'minlash, majburiy mehnatga barham berish borasida olib borilayotgan ishlarning xalqaro hamjamiyat tomonidan e'tirof etilayotganiga to'xtalib, bunda mehnatkashlar haq-huquqlarini himoya qilishdek oliy maqsad yo'lida 5,5 milliondan ortiq a'zolarini birlashtirgan kasaba uyushmalari o'rnini alohida e'tirof etgan. Davlatimiz rahbari federatsiyaning so'nggi yillardagi faoliyatini yuqori baholab, o'tkazilayotgan qurultoy qilingan ishlar sarhisobini tahliliy ko'rib chiqish va yangi takliflar uchun muhim muloqot maydoni sifatida tashkilot tarixida yangi davrni boshlab berishiga umid bildirgan. Ayniqsa davlatimiz rahbari yo'llagan tabrigida 11 noyabrni kasaba uyushmalari kuni deb belgilashni taklif etganini yig'ilganlar katta xursandchilik bilan qarshi oldi. Qurultoyda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi Qudratilla Rafiqov so'zga chiqib, uning ahamiyatiga alohida e'tibor qaratdi. 11 noyabr O'zbekiston kasaba uyushmalarining hayotida unutilmas va zarhal qarablar bilan yozilgan tarixiy kun bo'ldi desam, aynan haqiqatni aytgan bo'laman. Bugun mustaqil davlatimiz tarixida ilk bor respublika prezidenti kasaba uyushmalari qurultoyi qatnashchilariga o'z tabrigini yo'lladi. Bizning tarixiy qurultoy o'tayotgan kuni kasaba uyushmalari kuni etilishi 5,5 milliondan ortiq kasaba uyushma a'zolarining har biri uchun unutilmas sovg'a bo'ldi desam hech mubolag'a bo'lmagan bo'ladi. Ta'kidlandiki, global falokat pandemiya davrida yurtimizda ko'rilgan tezkor choralar, qabul qilingan qarorlar va ularning ijrosi nafaqat ayni qiyin sharoitda, balki istiqbolda ham iqtisodiy va ijtimoiy sohalarning barqaror rivojlanishini ta'minlashga, eng asosiysi odamlar sog'lig'i va tinch hayotini saqlab qolishga hamda farovonligi oshishiga xizmat qiladi. Albatta, bunda kasaba uyushmalarining ham o'ziga xos hissasi bor. Hisobot davrida mamlakatimiz va dunyo hamjamiyati e'tirofiga loyiq bir qator amaliy tadbirlar o'tkazildi. 2017 yil yurt taraqqiyoti yo'lida birlashaylik shiori ostida O'zbekiston kasaba uyushmalari forumi 2018 yilda federatsiya tashabbusi bilan harakatlar strategiyasi va kuchli ijtimoiy siyosat O'zbekistonning xalqaro amaliyoti va tajribasi mavzusida xalqaro konferensiyasi tashkil etilib, unda Toshkent rezolyutsiyasi qabul qilindi. 2019 yil 6 dekabrda O'zbekiston kasaba uyushmasi qonunini muhtaram yurtboshimiz tomonidan imzolangani biz uchun juda katta baxtdir. Bu hujjat xalqaro mehnat tashkiloti tomonidan yuksak e'tirof etildi. Ma'ruza davomida federatsiya tomonidan hisobot davrida amalga oshirilgan ishlarning asosiy yo'nalishlari bilan bir qatorda navbatdagi ustuvor vazifalarga to'xtalib o'tildi. Biz uchun ustuvor vazifalardan biri ishchi xizmatchilarni va ularning oila a'zolari sog'lig'ini yaxshilash, jamiyatda sog'lom turmush madaniyatini shakllantirish masalalari va yangi ijtimoiy obyektlarni qurish, moddiy texnika asoslarini mustahkamlashdir. Xususan hisobot davrida tuzilgan tarmoq shartnomalari soni 95-tadan 107-taga ortdi. 2016-2020 yillarda federatsiya tomonidan 2000-dan ortiq normativ huquqiy hujjatlar loyihasiga takliflar berildi. Xususan kasaba uyushmalari federatsiyasi iqlim va yashash sharoitlari og'ir va noqulay bo'lgan hududlarda ishlash uchun xodimlarga qo'shimcha ta'tilning minimal davomiyligini tasdiqlash, ishga joylashishda propiska, yaqin qarindoshlarning sudlanganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni talab etishdek insonni kamsituvchi qoidalar bekor qilinishi, bolalar mehnati va majburiy mehnat bartaraf etilishida bevosita ishtirok etdi. Belgilangan vazifalarga ko'ra kasaba uyushmalarining xalq bilan muloqotini yanada kuchaytirish va bu borada federatsiyaning ijobiy imijini mustahkamlash borasida qator ishlar amalga oshiriladi. Bunda ayniqsa kuchli salohiyatli kadrlarni tayyorlash muhim ahamiyatga ega. Bu borada prezidentimiz tomonidan taklif etilgan kasaba uyushmalari akademiyasini yangi oliy nadavlat ta'lim muassasasi qisqa muddatda tashkil etishimiz kerak. Akademiya kasaba uyushma xodimlarini tayyorlash,
qayta tayyorlash malakasini oshirish borasidagi faoliyatini yo'lga qo'yishga xizmat qiladi albatta. O'z navbatida ushbu muassasa chet tillarini mukammal biladigan ham huquqshunos, ham iqtisodchi, ham moliyachi va mehnat muhofazasi mutaxassisi bo'la oladigan yangicha fikrlaydigan kasaba uyushma kadrlarini tayyorlashda muhim ahamiyat kasb etadi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi qilingan ijobiy ishlar bilan birga hali ishchilarning ijtimoiy iqtisodiy manfaatlarini himoya qilish yo'nalishida federatsiya oldida turgan vazifalarga to'xtalib, bir qator takliflar bildirdi. Qurultoy davomida federatsiya nazorat taftish komissiyasining 2016-2020 yillardagi faoliyati yuzasidan hisoboti ham tinglandi. Muhokamalar jarayonida kasaba uyushmalari faxriylari, senatorlar, hududiy kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmalari xodimlari kun tartibidagi masalalar yuzasidan o'z fikrlarini bildirdi. Shuningdek, qurultoyda xalqaro hamkor tashkilotlar yetakchilarining tadbir ishtirokchilariga yo'llagan video tabriklari namoyish etildi. Chairperson, ladies and gentlemen, sisters and brothers. Hurmatli janob rais, xonimlar va janoblar, opa singillar va aka-ukalar, xalqaro mehnat tashkiloti nomidan salom. Hamkasblar, sizning qurultoyingiz misli ko'rilmagan bir sharoitda o'tmoqda. COVID-19 inqirozi bizning ishimiz va hayotimizga katta zarar yetkazdi. Dunyoning barcha mamlakatlari ijtimoiy iqtisodiy sohada va mehnat bozorida jiddiy talafotlarga duch kelmoqdalar. Yevropa mintaqasida joriy yilning 2-choragida ishlangan vaqt soatlari 17.5%ga kamaydi. Bu esa to'liq bandlik sharoitidagi 55 million ish o'rinlari yo'qotilishiga tengdir. Markaziy Osiyodagi holat bundan noxush bo'lib, to'liq ishlangan vaqt soatlari 23%ga kamaydi. Shunday bo'lishiga qaramay, sizlar prezidentingizning oqilona siyosatiga ko'ra o'z faoliyatingizni davom ettirmoqdasiz. Xalqaro mehnat tashkiloti ham buni ma'qullamoqda. Inqirozni oldini olish va iqtisodiyotni tiklash bo'yicha bir qator texnik va siyosiy vositalar orqali sizga ko'mak bera olganimizdan faxrlanaman. Aziz hamkasblar, sizlarga qurultoyda bo'lib o'tadigan muhokamalar samarali va muvaffaqiyatli bo'lishini tilayman. Barchangizni O'zbekistonda mehnatkashlarning huquqlari va turmushini himoya qilishda erishgan yutuqlaringiz bilan tabriklayman. O'tgan qurultoydan buyon erishgan yutuqlaringizda rais, federatsiya kengashi, albatta delegatlarning hissasi katta bo'lganiga shubha bo'lishi mumkin emas. Siz 87-chi konvensiyaga asoslanib, birlashish erkinligi bo'yicha samarali ishlar olib bordingiz. Qurultoydan qurultoygacha qonun ustuvorligi uchun asoslar yaratishga, yana boshqa konvensiyalarni ratifikatsiya qilishga, majburiy mehnat to'g'risidagi konvensiyaga protokolni ratifikatsiya qilinishiga erishdingiz. Biz sizni mehnatkashlarni himoya qilishda, qonun asoslarini modernizatsiya qilish uchun kurashishda davom etayotgan harakatingiz va qat'iyatingiz uchun tabriklaymiz. Kasaba uyushmalari tashkilotlari doimo mehnatkashlarining manfaatlari bilan yashab kelgan. Bugungi sinovli vaziyatda ham ular ijtimoiy dialoglarni rivojlantirish, ijtimoiy himoya va fuqarolarning salomatligini mustahkamlash, insonlarning jamiyatdagi faolligini oshirish yo'lida jonbozlik ko'rsatmoqdalar. Bilamizki, O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi xalqaro kasaba uyushmalari harakatining bir qismi sifatida o'z saflariga millionlab insonlarni jamlagan. Mamlakatingizda so'nggi vaqtlarda ijtimoiy hamkorlik tizimi yuqori sifatda rivojlanmoqda. Kasaba uyushmalari beruvchilar va davlat tashkilotlari o'rtasidagi munosabatlar uslubi va shakli takomillashmoqda. Bu harakatlarning bari ishchilar va ularning oila a'zolarining turmush darajasini oshirish, farovonligini ta'minlashga qaratilgan. Bu harakatlarning zamirida O'zbekiston prezidenti tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar mujassam desak xato bo'lmaydi. Qo'mitamiz nomidan qurultoy ishtirokchilariga sog'liq va muvaffaqiyat, O'zbekiston xalqi uchun samarali bo'lgan qarorlar qabul qilishlarini va harakatlarni amalga oshirishlarini tilab qolaman. Qurultoy yakunida bir qator tashkiliy masalalar ham ko'rib chiqildi. Xususan, O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi saylandi. Ushbu lavozimga tashkilotning amaldagi raisi Qudratilla Rafiqov nomzodi to'liq qo'llab-quvvatlandi. Shundan so'ng 77 nafar kasaba uyushmalari faxriylaridan iborat O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi kengashi, shu bilan birga federatsiyaning nazorat taftish komissiyasi tarkiblari hamda raisi saylab olindi. Nazorat taftish komissiyasi raisligiga bandlik va mehnat munosabatlari vaziri o'rinbosari Bahodir Umurzoqov saylandi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi 8-chi qurultoyining mehnatkashlar, kasaba uyushmalari tashkilotlari va ijtimoiy sheriklarga murojaati o'qildi. Uni davlat va jamoat tashkilotlari kasaba uyushmasi respublika kengashi raisi Anvarjon Abdumuxtorov o'qib eshittirdi. Yangi O'zbekistonning yangi kasaba uyushmalari xalq bilan muloqotni kengaytirib, yurtboshimizning xalqchil siyosatini qo'llab-quvvatlashga, bu boradagi ulug'vor milliy harakatlarga kamarbasta bo'lishga, mamlakat taraqqiyoti, el farovonligi yo'lida fidokorona mehnat qilishga tayyor ekanini bildiradi. Qadrli yurtdoshlar,
bugun qabul qilingan O'zbekiston kasb uyushmalari federatsiyasi faoliyatining 2021-2025 yillarga mo'ljallangan strategik yo'nalishlari faoliyatimizning sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarishiga xizmat qiladi. Shu kunning o'zidayoq O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiya kengashining birinchi tashkiliy plenumi ham o'tkazildi. Unda federatsiya raisining 7 nafar o'rinbosari hamda kengash raisati a'zolari saylandi. Qurultoy yuqori kayfiyat va ishchan ruhda o'tdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar tashkilot faoliyatini alohida e'tirof etib, oldinda turgan rejalarni amalga oshirishda yanada ko'proq g'ayrat va shijoat tilashdi. Ishonamizki, Qurultoyda ko'rilgan masalalar va bildirilgan takliflar federatsiyaning kelgusi faoliyatida o'z ijobiy samarasini beradi. Chunki tashkilot oldida xalq farovonligini oshirish, ularning manfaatlarini himoya qilishdek sharafli vazifa turibdi.